Qarang, qarang, chiroylimi? Nima bu? Moshinga nomer. Sani mashinang yo'q-ku. Nima farqi bor? Mashina yo'qlar ham nomer tanlayapti-ku. Aka, sheribon berib yuboring. Nima menga xo'mrayib jahl bilan siz o'tgan yili 3 ta 7 ni mashinangizga 150 millionga sotib olgansiz. Hozir 13 million bo'lgan. Shunga asabiylanib jahl qilib o'tiribsiz. To'g'rimi? To'g'rimi? Topdimmi? Aka, uzr aka. Rostdan shu nomer mangami, jo'ra? Senga bilsang bilarsan. Nimaga buncha arzon berib yuboryapsan? Yaqinda harfli nomerlar chiqadi. O'shanga bular tez-tez sotib yuboryapman arzonga. Harfli nomer chiqsa ismingni ham yozib beraman. Isming nima edi? Malikali Rahmon. Shu nomer ham chiroyli lekin. Ismingda alfabet bor ekanda seni. Nomerlar ochilganiga o'zlaringcha havas qilib YPX qilyapsizlarmi? Menchi hozir bitta jo'ramga aldab nomer sotdim, bu soxta. Ya. Sizlar haqiqiymisizlar?